Rossiya terma jamoasi ustozi Oston O'runov iqtidorli futbolchi, lekin assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlar har doimgidek Eurozbu futbol kanalidasiz. Kanalimizga obuna bo'lib, videoga like bosishni unutmang. Biz esa yangiliklarni boshladik. Hamyurtimiz Oston O'runov atrofidagi voqealar ko'pchilikning e'tiborida bo'lib turibdi. Afsuski, uning Ufadagi faoliyati yaxshi chiqmadi. Klubi quyi divizionga tushib ketdi. O'zi huquqiy jihatdan tegishli bo'lgan Spartakka qaytdi-yu, biroq endi O'runov qizil oqlarga ham kerak bo'lmay qoldi. Har qalay, oxirgi ma'lumotlarga qaraganda Oston boshqa klubda to'p suradi. Rossiya terma jamoasi hamda Rostov klubi bosh murabbiyi Valeriy Karpin bergan intervyusida O'runov haqida ham qisqacha to'xtalib o'tdi. Oston O'runov iqtidorli futbolchi. Uni yaxshi bilaman. Lekin Spartakda O'runovga oson bo'lmaydi. Hammasi bir tekis kelayotgan paytda bu klubga ko'chib o'tish uni yo'ldan chiqarib yuboradi, dedi Valeriy Georgievich. Ayni chog'da futbolchimizning oldida qator takliflar bor. Bu safar o'zi uchun eng to'g'ri tanlovni amalga oshirishda umidvormiz. Real Madrid klubi Osiyoning eng yaxshi futbolchisini o'z safiga qo'shib olmoqchi. Tottenham hujumchisi Son Heung-min Real Madrid klubi nishonda bo'lib turibdi. Ma'lum bo'lishicha, Real hujum chizig'ini kuchaytirish maqsadida bir qator variantlarni ko'rib chiqmoqda. Ulardan biri Son Heung-min. O'tgan mavsum koreyalik futbolchi barcha musobaqalar doirasida 45 ta o'yin o'tkazib, 24 ta gol hamda 10 ta golli uzatma muallifiga aylangan. O'tgan mavsum u APLda 22 ta gol urdi va Muhammad Saloh bilan birgalikda Premier Ligada Oltin Butsini qo'lga kiritdi. Son mazkur natijaga erishgan ilk osiyolik o'yinchiga aylandi. Tezkor xabar. Sardor Rashidov yana legionerga aylandi. Paxtakor yarim himoyachisi Sardor Rashidov faoliyatini Qatar Yulduzlar Ligasida davom ettiradi. Bu haqda Sherlar matbuot xizmati xabar tarqatdi. O'tgan mavsumda 6-o'rinni egallagan Salal klubi Rashidovni o'z safiga qo'shib oldi. Eslatib o'tamiz, Rashidov avval ham Qatar chempionatida harakat qilgan edi. U Al-Jayish va Qatar SK klubida to'p surgandi. Sardor Rashidovga omad tilab qolamiz. Aziz do'stlar, hozircha yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqsa like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Kelgusi videoda uchrashguncha, xayr, sog'omon bo'ling.